Assalomu alaykum. Dunyodagi eng muhim siyosiy, iqtisodiy, madaniy xabarlar tafsiloti Amerika ovozining xalqaro hayot dasturida. Studiyada doimiy boshlovchingiz Odil Rozaliyev. Eron 2015-yilda imzolangan, biroq keyinchalik to'xtab qolgan xalqaro yadroviy bitimga doir muzokaralarga noyabr oxirigacha qaytishini bildirdi. So'nggi paytlarda Rossiya va Yevropa ittifoqi Tehronga bosimni kuchaytirib, undan Venada 6 mamlakat ishtirokidagi muzokaralarga qaytishni so'ragan. Oq uy Eronning bu bayonotini olqishladi. Biz diplomatik yo'ldan borish tarafdorimiz. Muloqotning keyingi davrasi qachon bo'lishini muzokarachilar hal qilsin. Eron bitimga amal qilsa, biz ham unga amal qilamiz. Keyingi qadam qanday bo'lishini yevropaliklar va muzokarachilarimiz belgilasin, dedi AQSh prezidentining matbuot kotibi Jennifer Psaki. Atlantika kengashi eksperti Barbara Slavinning aytishicha, muzokaralardan tez natija kutmaslik kerak. Ko'p tomosha bo'ladi. AQSh shaniga ko'p ma'ruza eshitamiz. Muzokara yuzma-yuz bo'ladi degan umiddaman. Amerikaliklar bilan bir xonada o'tirishga rozi bo'larmikan ular yoki oldingiday telefon o'yini bo'ladimi? Buni bilmaymiz hozircha, ammo ko'p e'tiroz va shikoyat bo'lishi aniq. Umid qilamanki, oxir-oqibatda Erondagi hatto hozir konservativ hukumat ham jiddiy muzokara qilishga qaror qiladi, deydi tahlilchi. Eronning yangi tashqi ishlar vaziriga ko'ra, agar Vashington yadroviy muzokaralarni davom ettirish istagida bo'lsa, prezident Jo Bayden samimiy ishora qilishi kerak. Vashingtondagi Yaqin Sharq instituti tahlilchisi Aleks Vatankaning Amerika ovoziga aytishicha, Tehron sanksiyalarning amalda bekor qilinishini xohlaydi. Ular sanksiyalardan qog'ozda emas, amalda xoli bo'lishni xohlaydi. Xorijiy banklarda muzlatilgan milliardlab dollar pullarining Eronga qaytarilishini istashadi. Qisqa muddatda konkret natijalarni ko'rishni, pulning Eronga qaytarilib, Eron nefti eksportiga yo'l ochilishini xohlashadi, deydi Vatanka. I am announcing today that the United States AQSh sobiq prezidenti Donald Tramp 2018-yil mayida bitimni bir tomonlama tark etgan. Aksariyat respublikachi qonunchilar Eron bilan imzolangan kelishuv xato bo'lganiga haligacha amin ekan, AQSh Tehronga ishonmasligi kerak deb hisoblaydi. Eron AQShning bitimga munosabati mamlakatda qaysi partiya hukmron ekaniga bog'liqligidan xavotirda. Ya'ni AQSh bitimga qaytib, sanksiyalarni bekor qilsa-yu va Eron iqtisodiyoti shunga moslashib olsa-yu, 3 yildan keyin Amerikada prezidentlikka respublikachi kelib, sanksiyalarni qayta joriy etsa, Eron bunday beqarorlikdan xavotirda, deydi Vashingtondagi Quincy nomidagi institut mutaxassisi Trita Parsi. Aksariyat tahlilchilarga ko'ra, Tehron yadroviy bitimni tezroq jonlantirib, dunyo bilan savdoni qayta yo'lga qo'yishni, sarmoyadorlarni mamlakatga qaytarib, iqtisodiyotini tiklab olishni istaydi. Shotlandiyaning Glasgow shahrida BMTning iqlim o'zgarishiga doir xalqaro anjumani boshlandi. Unda ma'ruza qilgan Jo Bayden o'zidan oldingi rahbar Donald Tramp 2015-yilda bitimni tark etgani uchun AQSh nomidan uzr so'radi. Oldingi ma'muriyat Parij bitimidan chiqqani uchun uzr so'rayman. Noqulay ahvolga tushib qoldik, dedi Bayden. Biroq endi, dedi u, AQSh iqlim o'zgarishiga qarshi kurashda yana oldingi qatorlarda bo'lishga tayyor. AQSh bitimga nafaqat qaytganini, balki namunamiz qudrati bilan boshqalarga bosh bo'lishimizni dunyoga ko'rsatmoqchimiz, dedi Amerika rahbari. Iqlim o'zgarishi asoratlaridan eng ko'p jabr ko'rayotgan rivojlanayotgan mamlakatlar boy davlatlardan iqlim o'zgarishiga qarshi kurashda ularga yiliga 100 milliard dollar berish va'dasiga vafo qilishga chaqirmoqda. Bayden 2024-yildan boshlab AQSh yiliga 3 milliard dollar ajratishga tayyor ekanini aytdi, biroq ayrim kuzatuvchilar uning va'dasiga shubha bilan qarayapti. Kongress uni bu tashabbusda qo'llab-quvvatlarmikan, deya so'raydi Vashingtondagi strategik va xalqaro izlanishlar markazidan Rachel Elihus. Glasgow summitida 100 ga yaqin mamlakat iqlim o'zgarishiga yetaklovchi issiqxona gazlaridan biri bo'lmish metan chiqindilarini kamaytirishga kelishib oldi. AQSh prezidentiga ko'ra, bunday majburiyatni o'z bo'yniga olgan davlatlar 2030-yilgacha neft va gaz sanoatlarida metan emissiyasini kamida 75%
yillarga qisqartirishga rozi bo'ldi. BMT 2030-yilgacha barcha issiqxona gazlarining atmosferaga chiqarilishini 50%ga kamaytirishga chaqirib keladi. Shundagina global haroratni sanoat davridan oldingi haroratdan 1.5 darajadan oshirmaslikka erishish mumkin. Shuningdek, anjumanda 100dan ortiq davlat rahbarlari 2030-yilgacha o'rmonlarni kesish va yer degradatsiyasini to'xtatishga, o'rmonlarni himoya qilish va tiklashga 19 milliard dollar ajratishga kelishib oldi. Xususan, dunyodagi o'rmonlarning 85%ga ega Braziliya, Indoneziya va Kongo Demokratik Respublikasi ham bu tashabbusni qo'llab-quvvatladi. Bugun Kobulda Sardor Muhammad Davudxon nomidagi harbiy gospitalda 2 bomba portlab, kamida 15 odam o'lgan, 34 kishi jarohat olgan. Bu mamlakatdagi eng yirik tibbiy muassasalardan biri bo'lib, taxminlarga ko'ra xurujlar xudkush bombachilarning ishi. Portlashlardan so'ng jangarilar toliblar bilan o'q almashgan. Kasalxonaga Islomiy davlat jihodchi to'dasi hujum qilgani aytiladi. Bu ortada Afg'onistonning Pokiston bilan asosiy chegara punkti ochilishi ketidan minglab odam Afg'onistonga kirishga muvaffaq bo'ldi. Chaman chegarasi salkam 1 oyga yopilgan edi. U orqali asosan savdogarlar mahsulot olib o'tadi. Pokiston matbuotiga ko'ra chegara 2 davlat rasmiylari muzokaralari ketidan ochilgan. Chegarada 30 kun turib qoldik. Oziq-ovqat tugab, holdan toydik, deydi afg'onlardan biri. Afg'oniston hukumati Pokistondan keltirilayotgan mahsulotlarga qo'yilgan boj to'lovlardan daromad ko'radi. Nigeriyada odam o'g'irlash keng tus olmoqda. Bugun poytaxt Abujadagi universitetdan 4 xodim va ularning farzandlari qurollangan odamlar tomonidan olib ketildi. O'tgan yildan beri garov puli undirish maqsadida maktablar va qishloqlardan o'quvchilar va boshqa odamlar o'g'irlanmoqda. Biroq poytaxtdagi yirik universitetda bunday bo'lishi kamdan-kam uchraydigan holat. O'g'irlanganlarning ba'zilari garov puli evaziga, boshqalari esa maxsus amaliyotlar yordamida ozod etilgan. AQSh, Gvineya, Mali va Efiopiya hukumatlarini inson huquqlarini poymol etganlikda ayblarkan, bu mamlakatlar mahsulotlari uchun amal qilgan bojsiz import siyosatini tugatishi mumkin. Masalan, Efiopiya to'qimachilik mahsulotlari AQShga boj to'lovlarisiz kiradi. Markaziy hukumatning Tigray mintaqasida mahalliy kuchlar bilan davom etayotgan mojarosi hamda askarlarning aholiga qarshi zug'umi va zo'ravonliklari tanqid ostida. Gvineya va Mali esa qonun ustuvorligi va siyosiy pluralizmni ta'minlamagani uchun jazolanishi aytilmoqda. Malida ishchi migrantlar huquqlari toptalayotgani ham aytiladi. Oq uy bu mamlakatlarga 1 yanvargacha vaziyatni yaxshilashga muhlat berdi. Shu bilan xalqaro hayot dasturiga yakun yasaymiz. Kelasi safar ko'rishguncha omon bo'ling. Men Odil Ro'zaliyev.